O'zi ikki yo'li bordi iqtisodni sal tuzukroq qilishni. Masalan, biz elektr energiya deymizmi, boshqa kommunal xizmatlarni chiqaradigan odamlar tomonidan bir qarash kerak, ularni qo'llanadigan odamlar tomonidan bir qarashimiz kerak. Endi qarang, chiqaradigan oldin shu chiqaradigan odamlarni, shu yerda ishlaydigan odamlarni, shu korxonalarni o'zini qiziqtirmasdan, ya'ni bozor iqtisodiyotiga o'tmasdan davlat o'zi bilan shu odamlarga yengil qilaman deydigan narsani bir juda kam bir 3-4 ta narsani, ko'p bo'lsa 5 ta narsani qoldirish kerakda, qolgan hammasi bozorga o'tish kerak. Agarda shunda bozorga o'tadigan bo'lsa, uni chiqaradigan odam qiziqish kerak. Ya'ni chiqaradigan odam masalan shu elektr energiyanimi, gaznimi, yo'q bo'lmasam hali nonnimi, hali transportnimi, shuni avtobus parkdagi ishlaydigan odamlar o'zlari qiziqib shuni ishlaydigan bo'lib, ularga konkurentsiya bo'lgan vaqtda erkin baho keladi. Endi bizda endi birdaniga o'tib ketolmaymiz. Hali Qozog'istonda ham, Rossiyada ham ko'p narsalarni hali shu Sovet davridagi rejali iqtisoddan o'tish davrimiz juda qiyin bo'ldi. Boshida Qozog'iston shok bilan o'tdi-da, keyin qarasa odamlar qiynalgandan keyin ko'p narsani davlatni o'zi qo'liga oldi. Hozir O'zbekistonda ham xuddi shu narsa ketyapti. Baribir bahoni erkinlashtirishimiz kerak. Ertami kechmi? Lekin buni asta sekin shuni halga shok qilmasdan, chunki Qozog'istondagi shok juda yomon bo'lgan. Odamlarda даже скорый помощьga benzin topilmay qolgan vaqtlari bo'lgan, 9 etajli uylardagi ko'chaga chiqib ovqatlanadigan vaqtlar bo'lgan. Shulardan shu Qozog'iston tez o'tib ketdi-da, endi vaqtda hamma qiynalgan edi, qiyinlikchi deb chirab turdi. Endi bugungi kunda hammasi yaxshi bo'lgan vaqtda odamlarni yana qiynash bu sal birdaniga ta'sir qilyapti-da, hamma yaxshilandi, nimaga biz yaxshi emasmiz degan gap bo'lishi mumkin. Shuning uchun O'zbekistonda baholarni erkinlashtirish kerak. Lekin har bir nimasini shu ilojini qarab ularni o'zini ishlab chiqarish ketgan xarajatlarini hisoblab shu hal deputatlar, maslahatlar har bir shaharda Qozog'istonda shunaqa qiladi. Shuni yo'l qo'yib berish kerak. Agarda buni bahoni oshirmasak, hal chiqaradigan odamlarga hech qiziqish bo'lmay qoladi. Tanqidchilar aytishyaptiki, mana O'zbek energiya bilan O'zbek nefti gaz yoki boshqa shu davlat nazoratida bo'lgan tashkilotlarni bozor iqtisodiga o'tkazmas ekan, isloq qilmas ekan, bu tashkilotlar o'zini korrupsion sxemalarini ham shu xatni boshiga urib tashlayveradi degan fikrni aytyapti. Yana siz boshida aytgan fikr bozor iqtisodiyotga o'tish kerak, lekin bu narsani hozir bo'lmayotganligi oddiy odamlarni boshiga og'irlik bo'lib tushyapti. Shundaymi? Shunday. Endi to'g'ri, bu O'zbekistonda sal qiyinroq bo'ladi. Nimaga? O'tgan yili 5-sentyabrdan hali konvertatsiyaga birdan o'tib ketdi-ku, devalvatsiya qilib 2 barobariga o'tkazdik. Shuning ta'siri hali bir 3-4 yil bo'ladi-da. Shu o'zi qo'shilib turgan vaqtda yana baholarni ham erkinlashtirish, bozorga birdan o'tkazish juda qiyin bo'lib ketadi. Uning uchun hali bir erkin konkurentsiyani, ya'ni bir-biri bilan shu erkin konkurentsiya bo'lgan vaqtda azgina baho tushishi mumkin edi. A endi biz O'zbekiston tomonida hammasi qazi davlat qaramog'ida turgan vaqtda buni qilish qiyin. Shuning uchun asta-sekin bahoni o'zgartirish bu to'g'ri siyosat bo'ladi. A endi korrupsiyani faqat konkurentsiya bilan yo'q bo'ladi. Uni siz 1000 marta prikaz qiling, 1000 marta odamlarni almashtiring, bu sistema o'zgarmaguncha u bahoni pastga tushishi ehtimoli kam.